İçki işleri vazirinin İçki işleri organları manevi marifi hizmeti faaliyetini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 400-sonli buyrug'i talablari asosida bugün 26 oktyabr kuni Andijon viloyati İçki işleri boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi tashkil etildi. Dastlab Andijon davlat universiteti o'zbek adabiyotshunoslik kafedrasi mudiri, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori Zokirjon Mamajonov tomonidan xalqqa xizmat qilish sharafli burch mavzusida ma'ruza qilindi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidentining va hukumatning qator farmon va qarorlari ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirishga, el kadri va tashvishi bilan yashashga, xizmat qilishga qaratilganligi, bugungi kunda osoyishtalik posbonlarining fuqarolar, jamoat tashkilotlari hamda keng jamoatchilik bilan yaqin hamkorlikda o'zaro ishonch va hamjihatlik ruhida ish tashkil etayotganliklari esa tinchlik osoyishtalikni yanada mustahkamlashga xizmat qilayotganligi alohida ta'kidlandi. Shuningdek, tashkiliy boshqarma yuridik ta'minlash guruhi katta yurisconsulti Mayor Saydullaxo'ja Nazirov tomonidan qonunchiligimizdagi so'nggi yangiliklar hamda qonun buzilishi, uning kelib chiqish sabablari va bunga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf etish to'g'risida xodimlarga atroflicha ma'lumotlar yetkazildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan xodimlar o'rtasida qonunchilik va xizmat intizomini mustahkamlash yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlar hamda yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlillar asosida muhokama qilinib, ushbu kamchiliklardan har bir rahbar va xodimlar xulosa chiqargan holda xizmat tashkil etishlari shart ekanligi bo'yicha aniq vazifa va chora-tadbirlar belgilandi. Ma'rifat soati so'ngida xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahlili ko'rsatuvi namoyish etildi.